Bu videoda Tracker 12 bor akalarga jo'natib beramiz. Eshik ochganda mana shu plafon svetidan yonib qolaveradi, asab ketib kechqurun juda ko'pchilik bundan qiynalyapti, o'chirib bo'lmaydi akalar. Buni biz sizlarga o'chirish qanaqa o'chirib o'rgatib beramiz. Buni eshikni yopamiz. Bu svetimiz ham o'chadi. O'ttadagi knopkasi mana shuni 5 sekund bosib turamiz. 1 2 3 4 5. 5 ga bosganimizda 2 marta yonib o'chadi. Mana endi eshikni ochamiz. Eshik ochsalaring yonmaydi akalar, mana eshik ochdim. Yopamiz, yonmaydi. Ochamiz, yonmaydi. Qo'llaringni yoqib olaverasiz zarur bo'lgan paytda bitta bilan. Endi buni joyiga qaytarish uchun xuddi shunaqa yana 5 sekund bosib turamiz. 1 2 3 4 5. 2 marta yonib o'chadi. Mana joyiga keldi akalar, zavodskiy holiga. Juda ko'pchilik akalarimiz qiynalishyapti bundan. Ko'pchilik oq qo'yib olgan, boshqa qo'yib olgan, ko'zdan og'riyapti, boshqa bo'lyapti. Mana eng zo'r samarali usul o'zidan shunday o'chirib yoqsalarning bo'laveradi. Xotirjam akalar. Video foydali bo'lgan bo'lsa, Tracker 12 bor akalarga jo'natib beramiz.